Oruz kesiyem yaşı dedi gallar kuzunu açsın. Xarlıklı boyninge alı yapsan sen. Kullikli boyninge alı yapsan. Kullik yaşı dedi yapsan. Oruz korkup gitti. Çünkü Türkler eğer birleşe degen bilsa, Türk alemi degenlerse yüzeye kele degen bilsa, eskiden rakibi. Bunların parçalaganını hesabıge egellegenedi. Ya birleşse arkamda bir de tepedi mi ne dedi ki? Pan Türkçülükte ise yaman gaya bu dedi. Yaman gaya deyip sindiri orada. Bizge Türklerge. Bizni uruşturuşta manfaatlar bugün çekkedeki davlatlar hala ham kuşuyor, hala ham karab durdu. Braderler bir bosa yakşı emas mı? Deysin. Yakin yakşı emas dedi ular, korkadı çünkü. Demek küçeyip gitmesin dedi. Küçeyip gitişinin bitti asası ahillik ekemliğini biliyordu ular. Biz bilmeyemiz. İste kosun bu, urgu bir beytili yaptı. Çünkü kaçan küzlendik, ayak hasta kaldık. Horlendik, harlendik. Kul bulduk. Ve bugün kulligini, kul bugenini bilmeyen derecede kul bulduk. Man kurtlaştık. Sen kul edin. Sen başkaları için işler edin. O zin bilmeyen halde. Elbette kulge kuldu kanını toyguzuladı. Elbette ama şarait yaratıp koyuladı kere bu ise. Senler teinsan dedi ama arkasından ne kıladı? Bütün boyluğun teşvik ettilerdi. Ukrayna'dan ki Kazakistan'ı kiremizdi. Televizyonları da açık etir yaptı. Alimleri, siyasetçinasları açıktan açık etir yaptı. Kalak bu kogen bu Asya, Afrika memleketleri ise kalak bu kogeni için bunlarla mahliya bulup karayakmış. Bugünkü halatımız bu. Hazır biz birikmesek yem buluşumuz anık bulup. Allah saklasın. Amir Temur davrida İspan, bir İspan, Clavijo ismli İspan, elçi qilib jo'natilgan. Yani go'yoki İspanya'nın Amir Temur saroyidagi elçisi. U yashagan, uni endi xotiralari bor, boshqalari bor. O'sha elchini Amir Temur saroyida bo'lishini bizni tarixchilarimiz Amir Temurning ulug'ligidan, Amir Temurni g'arb tan olganidan deb talqin qilishadi. To'g'ri bu. Amir Temur'un ulugligi, Amir Temur davlatining kuchliligi bu to'g'ri, bu tomoni to'g'ri. Ama lekin g'arb buni tan olganidan deyishimiz shunda nozik bir jihat bor. Mafkuraviy tomondan deganim shu. Nozik bir jihat shuki, biz endi tan olishga uncha loyiq emasmiz u. Shunday ulug joylar bizni tan oldi degan ruh bor. Yashirin ruh bu. Bunday talqin qilish xato deyman men. Ya'ni milli qarashimizda, ko'z qarashimizga to'g'ri kelmaydi. Shanimizga ham hech bo'lmaganda bugungi shanimizga to'g'ri keladi. Biz Avrupa g'arb desak, Ispan desak, yo bo'lmasa g'arb desak, bugungi holatini tasavvur qilamiz. Haqiqatda kuchli, madaniyatli va dunyoda siyosat yurityapti bular. Ilmiy tomondan ham rivojlangan, harbiy tomondan ham rivojlangan kuchli va madaniy tomondan ham kuchli erishgan yutuqlarga qoloq bo'lib qolgan bir Osiyo, Afrika mamlakatlari esa qoloq bo'lib qolgani uchun bularga mahliyo bo'lib qarayapmiz. Bugungi holatimiz bu. Va bugungi ko'z bilan qaraganimiz uchun, biz ularni ulug'laganimiz uchun. Biz Amir Temur zamonida ham shunday bo'lgan deb o'ylayapmiz. Shunday bo'lgan deb o'ylayapmizda, keyin Amir Temurni tan oldi deyapmiz. Amir Temurni tan oldi, boshqa bo'ldi deb bundan g'ururlanyapmiz. Tan olgani ve davlat, kuchli davlat sifatida tan olgani o to'g'ri gap bu. Ama bundan bizning g'ururlanishimiz o'zimizni kamsitishimiz. Nozik farqi shetda. Holbuki Amir Temur davrida Amir Temur haqiqatda kuchli davlat qurdi va bu davlat juda kengaydi, hukmini yoya oldi. Yarim dunyo deyiladi-ku, biroz ko'pirtirib. Yarim dunyoni egallagan zotga bitta kichkinagina joydan elchi kelsa unga biz g'ururlanmasligimiz kerak. U tabiiy hol deb qarash kerak. G'ururlanish tuyg'usini bersangiz, kamsitilganlik tuyg'u bilan o'sadi yosh avlod. Tarixga qarashda, tarixiy hodisalarga qarashda mafkurasini o'nglashimiz kerak deganda shunaqa nozik joylarga ham qarashimiz kerak. U davrdan kelib chiqish kerak. Har bir hodisaga bu davrdan emas, bugungi kunda bahosini bermaslik kerak. U davrdan kelib chiqib turib, albatta bugungi ko'z qarash bilan qaraymiz. Ammo lekin
Agar u davrdan kelib chiqmasak, bitta bu hodisani o'zini oladigan bo'lsak, u unda tariximizga qarab bo'lmay qoladi. Qop qorong'i bo'lib qoladi. Yo'q, u davrda umuman dunyoning tarixini bilish kerak. Boshqa davlatlar ham oddiy bir hol bo'lgan hodisalar bugun qoralanyapti. Shu ma'noda aytayapman. U davrda esa qoralanmas edi. Oddiy hol edi. U davrda nuqtai nazardan kelib chiqib turib baho berish kerak. Shunda biz adashmaymiz. Masalan, bizga g'urur nimasi omili emas u. Kilaviyxona kelishi. Oddiy tabiiy hol. Amir Temurning kuchliligidan dalolat. Amir Temur qurgan davlatning kuchliligidan va dunyoga davruq solganidan dalolat. Lekin masalaning ikkinchi tomoni ham bor. Men chuqur o'rganmaganman buni, lekin men keyinchalik Amir Temurda shu Anadoliga qarab yurish paytida sezdim. Vizans qirolliklari, kinyazliklari va keyin g'arbni qarashlaridan Amir Temurga sovg'alar jo'natganlardan bildimki, u elchi gizgizlovchi ham bo'lishi mumkin. U elchi Amir Temurni shu qadar ishonchini qozongan, u Amir Temur ham doim u bilan ko'pincha muloqot qilib turgan, boshqa qilgan, balki o'sha yozib qoldirishni ham bilgan bo'lishi mumkin. Va buni yozib qoldirgan, ya'ni saroyni muhitini, bizning qudratimizni bilsin, ko'zi bilan ko'rsin, o'zini eliga yetkizsin degan niyati ham bo'lgandir. Lekin uni niyati nima bo'lgan? Uni biz bilmaymiz u. Bir agar elchilarni qabul qilayotganda tepasida yonida turgan bo'lsa, keyin maslahatda bir gijgijlaydigan maslahat bergan bo'lishi mumkin. Yo, elchilarni yo katta rasmiy qabullarda elchilar chaqirilmasdi deydigan bo'lsak, yo'q, mana yaqingacha masalan Qo'qon xonligi misolida xon agar boshqa davlatdan odamlar kelib, elchi bo'lib kelibmi, boshqa sabab bilan kelibmi, xonni qabuliga kiradigan bo'lsa, bu xonlikdagi sig'indi bo'lib turgan elchilar bo'ladimi yoki boshqa masalan Buxoro amirligidan qochib kelgan odam bo'ladimi, xon uni hurmat qilib yoniga turg'izib qo'ygan. Ya'ni bu odat bo'lgan demoqchiman. Saroyning odati mehmonlarni ham kiritgan. U ko'p narsaga guvoh bo'lgan Kilaviyxo. Bizda o'rgangan bo'lishi mumkin Amir Temurni, ya'ni o'sha davrni odamlarini, ularni kuchli qilib turgan narsa nimayu, ularni ojiz tomoni nima, o'rgangan bo'lishi mumkin. Ularni osongina yo'ldan ozdiradigan sabab bahona nimalar bo'lishi mumkinligini bilishi mumkin. Ya'ni masalan, Anadoliga yurishda balki maslahatlarda ishtirok etgan bo'lishi mumkin. Ya'ni men aniq bilmaganim uchun buni bir narsa demayman, lekin bunaqa niyat bo'lishi mumkinligini ehtimolini bo'lsa ham bilishimiz kerak. Chunki bu narsa yuzaga chiqdi-yu. U yoqqa yurish bo'lgandan keyin Anadolu turklariga, Boyazidga qarshi bo'lgan, Boyaziddan titrab turgan Avrupa hammasi Amir Temurni qo'llagan. Deyarli hammasi. Harbiy jihatdan ham, ma'naviy jihatdan ham, moddiy pul jihatdan ham, oziq-ovqat jihatdan ham, balki askarlar jihatdan ham qo'llaymiz degan. Va shu kuchli bir nimaga aylangan. Mana shu hodisani o'zi bu har bir hodisani mafkurasi nechog'li kuchga ega ekanini ko'rsatadi. Shuning uchun bu muhim masala. Buni oqibatlari keyingi zamonlarda ham davom etib kelyapti. Deylik, biz Rossiyasi bizni bosib olgandan keyin biz aytdik, o'zini dunyoqarashini bizga singdirishga harakat qildi. Bizni qalbimizni ham o'ziga moyil qilish uchun o'zini tuyg'ularini bizga singdirishga harakat qildi. U esa bizni bir qismimizni dushman desa, biz ham dushman deydigan bo'ldik. Mana misol keltirdik-ku, bosmachi. Vatan ozodligi uchun kurashganlarni bosmachi desa, bosmachi deydigan bo'ldik. Yo, aka-uka bir bo'laylik desa, uniga ham bir ot qo'yadigan bo'ldi. Ayniqsa masalan, bu Sovet davrida kuchaydi. Turk millatlarini birlashtirish g'oyasi paydo bo'ldi. Qirimlik Gaspiralı degan joydan chiqqan Ismoil Gaspiralı g'oyasi edi. Tilda birlik, dinda birlik, umumiy o'rta tilni yaratish harakati boshlandi. Turklar uchun, umumiy turklar uchun. O'zbek, qozoq, Ozarbayjon falon ismodan o'zi tarjimon degan gazeta tashkil qildida. Tarjimon degan gazetasini o'rta tilda yoza boshladi. Ya'ni o'rta til degani bu degani turklar ham tushunaveradi, ozarbayjonlar ham tushunaveradi, o'zbek ham tushunaveradi, uyg'ur ham tushunaveradi, qozoq ham tushunaveradi, qirg'iz ham tushunaveradi degani. Qozon tatar ham tushunaveradi, qirim tatar ham tushunaveradi. Boshqirt ham shunday tushunaveradi. Ya'ni orzu shunday edi. Sekin-sekinlik bilan shu g'oyani o'rtaga tashlaganida butun bu turk millatlari, ziyolilari buni qo'lladi.
Хурсан болышты, хуш қабыл қылышты. А бұны орыс қорқып кетті. Орыс қорқып кетті. Чүнкі түркілер агар бірлаша деген бұса, түрк аламы деген нәрсе жүзеге келе деген бұса, ескіден рақибы. Бұларыны парчалегенінің қысабеге егелегенеді. А бірлесе, арқамге біте тепеді мені дейді кө. Шын үшін бұларге ярлық япыштыра башлады енді. Біте нәрсе, пантуркист деген сөз қайтадан келіп шықты. Шу түркшіліктен, түркшіліктен қорққаныдан пантуркист. Яғни түркшілікті алға сүргерлерді пантуркист деп атады. Пантуркистлікті есе яман ғая бұ деді. Яман ғая деп сендірі орды. Бізге, түркілерге. Бұ яман ғая пантуркшілікті. Енді ислам байрағаны астыда бірләшелік десем, бірләшіке қаршы ю. Әгер ислам байрағаны астыда бірләшіп қасаем, бұ күшілі дәулет кейленады. Күшілі мүллет кейленады. Чүнкі ислам хақиқатты бірләштірады бірдәнеге. У нафақат түркілеріні, башқа мүлләтлеріне бірләштірады. Кім мүсілман болса, болды, тамам, ислам байрағы астыда үйішеді, бірләшеді. Ва бұ хауф тудырады үләрге. Бұларыны пан-исламист дейе башлады. Ва икеләсіне ем сәлби сөз деді. Вүжуді ем сәлби, бұлар яқшы адам емесілер бұлар. Деген мана үйкіләп тұрып, пан-туркизм, пан-исламизм сіңдірді, сіңдірі орды, сіңдірі орды. Өзімізі өзбекілерге. Біз кім пан-туркизм яман екен, пан-исламизм жүдейім яман екен, бұ реакцион екен, бұ о-о, жүдейім яман екен, бұ Орусияға қаршы екен, машинақы рухлар өстік. Міллет үшінде рухлар нетчі аулат тәрбиеленді. Бізні Әмір Темір білен, Баязынның арасындағы ұша келісмеушілікіне біз мәне сәлби халат дедік. Бұ яқшы емес, тоғры емес деп бағала япмыз бүгін. Мен бағала япмыз, шын дейбес адам. Менің дүния қарашым шына қанге. Яны кімлерді шын дейді. Немеге? Бұ бізні мәнфаатымызге тоғры кемеген үшін, бірлігімізді бүзген үшін, қардашлігімізді үзгені үшін, хәм ислами қардашлігімізді, хәм тіл қардашлігімізді, милли қардашлігімізді, арамыз бүзілгені үшін, бұ біздің мәнфаатымызге тоғры келмейді. Бірлесе, біздің мәнфаатымызге тоғры келеді. Бірлешіш. Бірлешеміз десек, мәне енді, әсірлер өтті, әлі біз өнден құтыла алмайатымыз. Демек, біздің ұрыштырышта мәнфаатлар бүген чеккедегі дәулетлер, халы хам құшыар, халы хам қарап тұрыпты. Халы хам дегенім, қазір көу, қазір. Леке 100 ел бұрынам, ұнан алдынам, ұнан кейінам, ара дейім, еш қашан дыққатыны чалғытмаген. Дайыми қарап тұрыпты, назарат тұрыпты, қайқа кете епті. Шарт та ұшанге қаршы бір әрекет башланады, четті. Мәне бұ пан-туркизм, пан-исламизм деген гәпті чықарып, бұны кейін, яман нәрсе бұ, деп, миеге сендіріштен мақсатам шу. Асылы, мәнтіққан қарасыз, әке өкелер әқіл инақ болса, яқшы емес мү? Дейсіз. Бұрадарлар, бір болса, яқшы емес мү? Дейсіз. Декен, яқшы емес дейді олар, қорқады чүнке. Немеге күшейіп кетмесі дейді. Күшейіп кетішіні, бітті асасы әқіллік екенлігіні білейіпті олар. Біз білмейіміз. Бізге тарих шын үшін керек. Бізге тарихке өзімізі көзімізі білен қарай шын үшін керек. Тарихтегі тарқақлігіміз нема ақыбетлерге алып келді. Үйішкен пәйтіміз нема нәтижелерге алып келген. Оны білішіміз бізге бүгін керек. Шын үшін әм керек. Күшілі болышымыз үшін керек. Күшілі болышымыз, яна қайтарамын, башқаны басу алып, башқаға зүлім қылыш үшін емес, башқаны аяғыны асыда қалмасық үшін керек. Күшсіз болдық, қалайапмыз кө? Қалдық кө? Тарихта башымыздан кечірдік мұны. Яна қайтарамасын дейміз біз. 60-дегі вақия хадысаларыға қараш, олардан орнай алыш үшін. Орнайтын яқшы алыш үшін есе, қандай қарашқа бағлық. Шын үшін керек. Яна қайтарамын, оша күшілі болыш керек, күшілі дәулет құрышымыз керек, күшілі мүллет болышымыз керек, күшілі жәмиет тәрбиелешіміз керек. Дейіштен мақсат башқаларға зұғым, зұлым қылыш үшін емес. Я башқаларды бастырып барыш үшін емес. Егерләш үшін емес. Башқаларының аяғы астыда қалмаслық үшін. Аяғы астыда езілмәслік үшін. Есте қалсын бұл. Ұрғу беріп айтылыпты. Чүнки қашан күшсіздік аяқ астыда қалдық. Хорландік, харландық. Құл болдық. Ва бүгін құллігіні, құл болғанды білмейдіген дәрежеде құл болдық. Манқұртлаштық. Манқұртының ең көтті құсусияты отмышыны білмейді. Құл түшінде манқұртлаштық. Күшілі болыш үшін есе, орнек алышымыз керек. О вақиялар немеге кепірілді, немеге язылады, немеге тарих китаблар, тарих дәрсіліклер, тарих, ілми тарих, әдебиятлар яратылады. Орнек үшін. Бүгінгі асан құлай ва тоғры елді кетішіміз үшін, яшашымыз үшін. Ва кележегіміз дейім тоғры елді белгілешіміз үшін керек болады. Демек, күшілі болыш үшін ақыл болышымыз керек. Ақыллікте кеп көп. Ақыллық, әмі бірдәнеге ақыл болып кетер мейді? Бұл дүниада мысалы көп.
qonu qo'shilmaydigan millatlar bor. O'z holicha yashayversin hammasi, lekin qonu qo'shilmagani uchun do'st bo'lmaydi. Lekin qoni bir bo'lgan xalqlar birlashishi kerak-ku axir. Qoni bir bo'lgan, ruhi bir bo'lgan, ruhi deganim dini bir bo'lgan. Bu birlashishga asos bular. O'shaning uchun modam biz mustamlakachilarni mafkurasidan qutulmas ekanmiz, o'zimizdagi birlashishga bo'lgan harakatga ham yana mustamlakachini ko'z qarashi bilan qarab g'alati-g'alati gaplar aytamiz. Mana bizga o'rislar panturkist deb ayib qo'ydi. Kommunistlar deylik, o'ris ham demaylik, o'ris kommunistlari, sovet kommunistlari deylik. Sovet kommunistlari panturkist deb ot qo'ydi. Panturkist edi deb turib qancha odamimizni o'ldirdi, qamadi. Qamadi va osti otdi. Xalq dushmani dedi. Demak, panturkist degani xalq dushmani ekan degan ruh singdi odamlarga. Holbuki hech bo'lmaganda milliy asosda birlashaylik degani edi u. Diniy asosda birlashaylik deganlariga pan islomist degan riyorlik qo'ydi. Shu atamalarning mafkurasi alohida bir mavzuda bu juda kuchli narsa. Shuni o'zi bilan, shuni o'zi bilan chalg'itadi. Shu islom bayrog'i ostida birlashaylik deyapti desa, buni to'g'ri-ku deb qoladi-da xalq. Yo, unaqa demaydi-da, pan islomist deydi. Pan islomist degan narsani bir olabo'ji qilib ko'rsatadi. Pan turkist deydi. Buni olabo'ji qilib ko'rsatadi. Ha, keyin bu yerdagilar birlashaylik, mana qadrdonlar boshqalar oldingidek, oldingi xatolar takrorlanmaylik deb o'rtaga chiqadigan bo'lsa, o'zimizikilar endi bugun o'zimizning avlodlar pan turkist, pan turkistchilik qilmagan deyapti. Yozishyapti buni bugun. Astag'firulloh deysan. Sen kimsan o'zi deysan. Kimsan? Seni aka-uka iloh bugun deyilyapti-ku. Bitta bugun deyilyapti-ku. Bitta bo'lmasang yemirlasan deyilyapti-ku. Mana bugun hozir ahvolni ko'rib turibmiz. Rusiyani Ukrainaga tajovuzini ko'rib turibmiz, guvoh bo'lib turibmiz. Hali tugamayapti bu narsa. Nima bilan tugaydi bilmaymiz. Oqibati. Ammo lekin 3 kunda yoki 1 oyda yenga olmagan bo'lsa ham hali ham imperiyachilik ishtahasi so'ngani yo'q Rossiyani. Hozir ham ularda o'sha Markaziy Osiyoga qarashi o'zini bir gubernasiyaga qarayotgandek qaraydi. Shuni singdiryapti xalqiga. Ukrainadan keyin Qozog'istonga kiramiz deb televizorlarida ochiq aytilyapti. Olimlari, siyosatshunoslari ochiqdan ochiq aytayapti. O'zlaricha ayib qo'yapti. Qozoqlar millatchilik qilyapti. Ukrainlarga ham shu ayib bilan kirdi. Millatchilik qilyapti. Qosonda demak, millatchilik o'zini o'ylayman desa millatchilik. Ha, u o'ris o'zini o'ylayman desa millatchilik emas. U rus olami. Ruskiy mir. Ayni qozoqlar yo o'zbeklar o'zimizni o'ylaylik desa bu millatchilik deydi. Tilimizni o'ylaylik, boshqa qilaylik desa millatchilik deydi. Millatchilik natsistlar deydi. Xuddi olmon Gitler nemislarga qo'ygan ism bu, natsist. U ham natsionalistdan, millatchi degani. Lekin millatchi demaydi-da, natsist deb ot qo'yib olgan. Endi buni bugun Ukrainlarga natsistlar dedi, Ukrain natsistlari dedi. O'ris xalqi nima bilan qiyoslaydilar u? Gitler bilan, 2-chi jahon urushi bilan qiyoslaydi. U yomon edi-ku, bosirib kelgan edi va uni zo'r holatda yengan edi. Bu natsist ekan, bu tamom yomon ko'rar ekan, bizni o'ldirar ekan, qirar ekan, qo'yib bersa dedi-da, o'ris bugungi siyosatdonlarni harakatni oxlayapti. Shu tajovuzkorlarning harakatini oxlayapti. Ertaga Qozog'istonga kiraman deb turib olsa ham oxlaydi. O'zimizki edi, ularda davlatchilik yo'q edi, deyapti. Bemalol aytyapti. Biz O'zbekistonga kiraman desa ham oqlaydi ular. Katta-katta siyosatdonlari ko'rmisan, ilmga shu qadar xiyonat qilasanmi deydigan odam yo'q. Bir shaxsshunos olimi aytyapti, davlatchilik umuman bo'lmagan deb. Ko'r bo'lish kerak buning uchun. Vijdonsiz bo'lish kerak buning uchun. Dunyoda dovruq qozongan 16 ta imperatorlikni qurgan millat haqida ketyapti gap. Davlatchilik an'analari bo'lgan millat haqida ketyapti. Va qochib ketmas, urushib taslim bo'lgan, urushib yengilgan. Ya'ni sharaf bilan har holda sharafini yo'qotmagan. Kuchsizlik uchun yengilgan. Millat haqida gap ketyapti. Endi og'ziga kelganini gapiryapti ular. Bular nimaga tayyorlanyapti? Bular ana shu tajovuzga tayyorlanyapti. Tajovuzdan oldin ilgarigi urushlarda hozir ham shunaqa bo'lsa kerak, bilmadim endi. Hozir taktikalar o'zgargan bo'lsa bilmadim. Ammo lekin ilgarigi urushlarda, mana 2-chi jahon urushida piyodalar hujum qilmasdan oldin orqada turib zambaraklardan to'p otilardi. Ya'ni dushman tomonga rosa zambarakbozlik qilinardi. U tomon ham bu tomon ham. Kimniki ko'p bo'lib, ularda qo'rquv uyg'otish kerak. Zambarak to'p tayyorgarligi deyardi. Endi o'rischasiga aytganda artilleriyskiy podgotovka derdi. Hujumga tayyorlash. To'p bilan hujum. Bular bizni ertaga bosib olishga tayyorgarlik ketyapti bizda. Uzoqda turib olib, hozir to'p zambarak o'qlari bilan otyapti unaqa. Mafkuraviy zambarak faqat bu. Bunday bir zamonda kuchli bo'lishimiz kerak. Bir bo'lishimiz kerak. Birdan bo'lishimiz kerak.
Bunday zamanda ayniqsa davlat bilan xalqimiz birdan bo'lish kerak. Va endi bo'linib ketgan o'sha 5 ta davlat bitta bo'lish kerak. Bizi hududimizdagi. Aslida bir tilli deydigan bo'lsak, turk mana hozir ochildi, tashkil bo'ldi turk davlatlari tashkiloti. Juda ham kerakli, kechikib tashkil bo'ldi. Bu narsa kerak. Juda sus ketyapti deb o'ylayman men. Bir bo'lishimiz kerak. Bir bo'lmasak, oyoq ostida qolishimiz aniq bo'lib qoldi. Yana chunki katta davlatga yetarli daraja kuchimiz ham yo'q, moddiy kuchimiz ham yo'q, ma'naviy kuchimiz ham yo'q. Uning ustiga kechagi o'sha mustamlakachilik ruhida tarbiyalanib qolgan o'zimizning avlodlarimiz bugun darvozalarni ochib beradi. Hatto Ukrainaga bosilib kirganda katta tayyorgarlik bilan kelishiga ham hojat qoldirmaydigan darajada osongina ochib berishadi. Shunday nimalar bor. Juda katta kuch bular jamiyatimizda. Ongi qalbi ularniki bo'lib qolgani uchun shunday. Ongini qalbini 30 yil davomida mustaqillik davrimizda o'zligimiz ruhida tarbiyalaganimiz uchun shunday. Endi lekin xorlik, xurlikni ham hisobga olmayapti. Ha, u davr yaxshi edi deyapti-ku, shu gapni qancha qilib takrorlayapmiz mana. Nimani qonimiz to'qidi deydi. Odamlar oylikka yashardi deydi. Ish bilan ta'minlanardi deydi. Gugurt bir tiyin edi deydi. Bahonalar ko'p. Lekin sen xor eding. Xor eding. Sen qul eding. Sen boshqalar uchun ishlar eding o'zing bilmagan holda. Albatta qulga qulni qonni to'yg'iziladi. Albatta hamma sharoit yaratib qo'yiladi kerak bo'lsa. Senlar tengsan deydi, ammo orqasidan nima qiladi? Butun boyliging tashib ketilar edi. Butun O'zbekistonni paxta dalasiga aylantirgan. Qanaqasiga buni? Butun O'zbekistonni ya 1 million edi ilgari. 2 millionga chiqdi, 3 millionga chiqdi, 4 millionga chiqdi. 5 million tonna majburiyat bo'ldi. 5 million tonna topshirib yurganimizda qiynalib. Brejnev keldi-da 6 million bo'lsin dedi. Olt, men O'zbek xalqiga ishonaman. Bu 6 million ham qovuraveradi dedi. Endi poshomiz shunday dedilar deb 6 million qilishni majburladik. Hammani dala, hamma diqqonida, hamma qulida. Nimaga buni e'tiborga olishmaydi? Bularga ham rozi bo'lyapti. Ha, ertaga kelsa yana senga adolat o'rnatish uchun kelmaydi. O'zi yaxshi yashash uchun keladi, sendan foydalanib. Bizi diyorimizdagi bor narsalarni o'zi bizi xalqimizga oldingi prezident aytdi-ku, o'zi aytdi-ku tili bilan. Agar mana shu yer osti yer usti boyliklarimiz ishlamasdan taqsimlansa 50 yilga yetadi. Bu rivojlanishimiz uchun endi o'g'irlik qilinmasa albatta. Boshqa qilinmas, shu qadar boymiz. Yer osti boyliklarimiz ham, yer usti boyliklarimiz ham, shu qadar iqlimimizni go'zalligi, meva-chevalarimiz bularning hammasi uchun keladi ular. Hammasi ular uchun bo'ladi. Ha, sizlar juda yaxshi mehnatkashsizlar. Barakalla, mana shunday ishlaveringlar deydi xolos. Adolat shu, adolati. Bugun o'ris kelsa ham yaxshi edi deydiganlar ko'zini ochsin. Xorlikni bo'yningga olyapsan sen. Qullikni bo'yningga olyapsan. Qullik yaxshi edi deyapsan. Bu aqling yo'qligidan yoki miya qoringa joylashib olgan. Boshlamas miya. Qorinda, qorin bilan o'ylayapti. Qorin bilan baho beryapti. Qorin bilan xulosa qilyapti. Ana shu qorni keyin darvozani ochib beradi. Ko'zini ochsin. Bu hazilakam gap emas. Men hatto o'ylayman, shu mustaqillikni eng katta xavf bu. Mustaqillikka xavf bo'lgandan keyin davlat bu bilan shug'ullanish kerak. Allaqachon. Men qamasin demayapman. Mafkuraviy shug'ullanish kerak. Tarbiyalash kerak odamlarni. Mana bugun qadam qo'yildi. Ayniqsa biz oldingi iqtidor paytida, Islom Karimov paytida turk davlatlari tashkilotiga qochib yurardi. Qo'shilmasdi. Chunki islom davlatlari bilan ham do'stmas edi, turk davlatlari bilan ham do'stmas edi. O'zimizning markaziy Osiyoni qarang. Aylanasiga kimlar? Aylanasiga janub Turkmaniston, yonboshimiz boshqa Qozog'iston, Qirg'iziston va aylanasiga Tojikiston. O'rtadamiz, ammo to'rtala jumhuriyat bilan urushganmiz. Ahli emasmiz. Shu qadar qo'rqamiz. Minalab qo'yib chiqdik. Mina. Tasavvur qiling. Ming yildan ortiq zamonda va umuman qadim zamonlardan bitta birga yashab kelgan xalqlar o'rtasida mina tursa va bu minadan portlab ketib qancha odam o'ldi va bular eng xunuk ishlar edi, eng yomon ishlar. Ya'ni tarqoqlik. Birlashmasak bo'lmasligi, birlashsang mayli, men bugun Qozog'iston davlati, O'zbekiston davlati tugatilsin, bitta davlat bo'lsin deya olmayman, sababi bo'lsa orzuyimiz bo'lsa qaniydi. Bitta davlat bo'lsa qaniydi. Ilgarigi zamonlardagi, Amir Temur zamonidagi. Ammo hozir birdaniga shu 30 yil ichida ham boshqacha tarbiyalanib qolganlar bor. Endi millatchilik ruhida oyoqlanib ketishi mumkin, boshqa qilishi mumkin, qarshi bo'lishi mumkin. Hech bo'lmaganda mayli davlat o'laroq tursin.
Lekin mana Türk davlatlari tashkilotiga o'xshagan birlik bo'lish kerak. Bu birlik shunchaki nima bilan emas, e'loni bilan emas. Uni asosan tezlik bilan pul birligi bo'lish kerak. Harbiy birlik bo'lish kerak. Iqtisod birligi bo'lish kerak. Ya'ni iqtisod birligi bozor ochiq bo'lish kerak. Va yana boshqa nima keyin tarix birligi bo'lish kerak. O'tmishga birdek vorisligimizni his qilgan holda tariximizni bir-birimiz bilan talashmasligimiz kerak. Xolis qaralsa talashilmaydi o'zi. Chunki kamchilik ham aytilyapti-da. Mana men masalan, deylik, Oltin O'rdaga qilgan yurishini bu kamchiligimizni aytyapmiz. Aytishimiz kerak. Oltin O'rdani to'g'ridan to'g'ri merosxo'rlari bo'lgan xalqlar ham buni keyin to'g'ri qabul qiladi. Ha, mana Boyazid bilan urushni ham bu xato ekanini aytamiz va buni to'g'ri qabul qilinadi. Umumiy tariximizda ham xato deb baholanadi o'sha narsalar. Ya'ni olimlar esa hammasiga birdek vorismiz. Qonini mana hozirgi jinoyat qidiruv laboratoriyalarda tekshirganday tekshira olmaysan endi. Toza millat, toza irq qolmagan. Uni ustiga otamiz bitta o'zi baribir ham. Inson zoti bittadan tarqilganmiz. U jihatdan aytmayapman, ammo shakllangan, mana shu shakllangan holatda biz turkiy xalqlarmiz. Bundan qochib qutula olmaymiz. Va bizni do'stimiz bor, dushmanimiz bor. Dushmanimiz ham tayin. Do'stimiz esa o'zimizkilar birinchi navbatda. Biz o'zimizkilarni o'sha dushmanni vasvasasi bilan o'zimizkilarni dushman deb qarab qoldik. U dushmanlarni do'st deb qarashga o'rgatib qo'yildik. Shu natija buni berib o'tiribdi, mana shu tarqoqlikni berib o'tiribdi. Hozir bu zarurat darajasiga chiqqan. Hozir dunyo nima tahlikada? Juda ko'p davlatlar tahlikada. Juda ko'p mamlakatlar o'zgarib ketadi, tahlikada. Chorasini ko'rmasak bo'lmaydi. Chorasidan bittasi, xosatan biz uchun bittasi, bizni birlashtirib turgan ikkita g'oyamiz turibdi. Til birligi, din birligi. Mana shu turk davlatlarida. Mana shu ikkita narsa juda ham katta uyushtirish uchun juda ham katta nima? Semun. Qattiq semun. Eng nimasi oliy navli. Biriktiradi va mustahkam biriktiradi. Shuni asosida birlashib, o'zimizni o'zimiz himoya qilish choralarini hozirdan ko'rmasak bo'lmaydi. Endi bitta narsa bor bunda. Mana harbiy birlik deyapmiz. Harbiy birlik bo'ladigan bo'lsa, lekin davlatlar o'z holida turadigan bo'lsa, uni ham aytish kerak. Masalan, Qozog'istonda o'tgan yili bo'lgan hodisalar. Bir qo'zg'olon bo'ldi. Endi davlatning qaysidir bir siyosati yoqmadi. Ikkita, uchta shaharda keyin u yoyilib ketdi, boshqa shaharlarga ham yoyildi. Shunday paytda bu harbiy birlik deyapsan, u turk qardoshimiz bo'lsa, keyin armiya o'shaga armiya tashlanadigan bo'lsa, bo'lmaydi-ku. Qardoshimizga qarab o'qotishimiz kerakmi degan savol ham tug'ilishi mumkin. Bu chetlab o'tib bo'lmaydi, bu ehtimollarni chetlab o'tib bo'lmaydi. Yoki O'zbekistonda norozilik kayfiyatini izhor qilish huquqiga ega har bir xalq. Ammo u norozilik kayfiyati qanaqadir to'polonlarga aylansa, uni bostirish huquqiga ega davlat. Shunaqa paytda nima bo'ladi desa, albatta endi unda yangi sharoitdan kelib chiqib yo'l-yo'riqlar ishlab chiqiladi albatta. Yoki o'ziniki o'shanaqa holatlarda, ya'ni ichki holatlarda faqat o'zinikini aralashtirlar balki. Ya'ni bu yo'l-yo'lakka aytib ketilayotgan bu gap. Ya'ni mana shunaqangi ziddiyatli yoki boshqacha narsalar chiqib qolsa bo'lmaydi deb turib, harbiy birlashishimiz yaxshi emas ekan demaslik kerak. Harbiy birlashishimiz kerak. Birgalikda mashqlarni doimiy birgalikda mashq qilish kerak. Davlatni armiyasi emas deylik. Bitta o'sha turk davlatlari tashkilotini armiyasi bo'lsa, unda o'zbek ham bo'lsin, turk ham bo'lsin, ozari ham bo'lsin, tatar ham bo'lsin, boshqirdan bo'lsin, hamma bo'lsin, uyg'ur ham bo'lsin, hamma bo'lsin. Nomi bitta. Turk davlatlari tashkilotining armiyasi. O'zbek o'zini komandiri bilan kirish, qozoq o'zini komandiri bilan kirish emas. U ichki ishlarga boshqacha bo'lishi mumkindir. Endi pishitilgan, o'ylangan nima emas, yo'lakka kelgan fikrlar, bir fikr tariqasida o'rtaga tashlanyapti baribir. O'ylab ko'riladi albatta. Hammasi nima uchun? Biz o'tmishda qilgan xatolarimizni takrorlamaslik uchun, yangidan xatoga yo'l qo'ymasligimiz uchun, kelgusimizda esa hech bo'lmasa tinchligimizni ta'minlab qo'yish uchun. Hozir biz birikmasak, yem bo'lishimiz aniq bo'lib turibdi. Alloh saqlasin. Tarix omonatdir, deydilar. Omonat mas'uliyat demak. Oqni oq, qorani qora deya o'tmuş voqealarni asl holida bayon etish demak. Milliy o'tmishimizni soxta tarixlardan tozalash, haqiqatni qaror toptirish demakdir. Afsuski, umuman Turkiston, xususan O'zbekistonning Amir Timurdan keyingi davr tarixi hanuz ro'y-rost va tartibli ravishda o'rganilmadi. Hatto eng yangi tariximiz ham davr siyosatining ohangiga moslashtirilgan.
Bularni ham qo'ya turing. Mustaqillikning birinchi yarmini ham xolis siyosiy baholay olmadik hali. Ushbu yangi loyihada el suygan adib Nurulloh Muhammad Ravxon nuqtai nazaridan turib, ana shu kemtikni biroz to'ldirishga urindik. Bunda siz adibning bu kunlar asari asosida hali ham kechagi kunlarga aylana olmayotgan bu kunlar haqida o'tli mulohazalari, hozirda ayniqsa o'rni bilinayotgan milliy mafkura haqidagi teran mushohadalar bilan tanishasiz. Bu yerda bildirilayotgan fikrlar asr shohidining asl mulohazalaridir.